buyuk yozuvchidan nafaqat buyuk asarlar, balki u yaratgan bog', yozuvchi yashagan uy hamda o'z qo'li bilan bunyod etgan mana bu shipon ham qolgan. Hozir bu yerda Abdulla Qodiriy nomidagi uy muzeyi tashkil etilgan. Bizga Qodiriyning nabiralari Xondamir Qodiriy hamrohlik qilyaptilar. Assalomu alaykum Xondamir aka. Bizni qabul qilganingiz uchun katta rahmat. Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Mana bu yerda mana shu hovlida Abdulla Qodiriy yashab o'tganlar. U kishining bu yerda 2 gektarlikcha hovlilari bo'lgan. Mana shu hovlini hozir biz iloji boricha muzeyga aylantirdik. Muzeyni kirishingiz bilan shu yerda bir ekspozitsiya qilganmiz. Bu o'tgan kunlar kitobidan bitta lavha. Yusupbek hojining hovlisiga Mirzakarim Qudor, Oqtoboyim Kumush kelishadi Marg'ilondan Toshkentga. Ana shu lavhani biz shu yerda yaratganmiz. Shu Qo'qon aravani tashkil qildik. Mana bu yerda Otabeyni o'sha savdo bilan sandig'i, yurgandagi sandig'ini olib kelib qo'ydik. Mana shu butun bir ansamblni mana shu o'tgan kunlar lavhasidan olib yaratdik. Bu ham bir o'ziga yarasha bir taassurot qoldiradigan narsa. Endi ichkarida yozuvchidan qolgan yodgorlik ashyolar ham bor, shunday emasmi? Bu yerda u kishini butun narsalarini saqlaganmiz, anjomlarini. Bu tomoni, bu hovlini bu tomoni tashqari hovli deyiladi, ichkari hovli nari tomonda. Bu yerda oilasi bilan yashaganlar, bu yerda u kishi mehmonlarni qabul qilganlar. Hozir marhamat, tomosha qilamiz. Bu joyga juda ham ko'p odamlar kelgan o'sha paytda. O'sha davr ziyolilari, oddiy odamlar ham ko'p kelgan bu yerga. Mana shu yerda u kishining qabulxonalari bo'lgan, ijodxonalari. Marhamat, mana shu muzeyga kiring. Rahmat. Bu sandal bo'lganda, o'sha davrda. Bu kishining ijodxonalari, mana sandal deb so'rayapsiz, bu sandal ham o'zlarining xususiy sandallari, o'zlari shaxsan. Mana shu sandalda o'tirib ijod qilgan u kishi. Ustidagi mana gardish patnisi ham, ustidagi lampa ham kishilarniki. O'zlariga tegishli. O'zlariga tegishli bu. Bu xona o'sha davrda qanday qurilgan bo'lsa, 1928-yilda xuddi shuni saqlab qolganmiz. Bu yerda u kishidan qolgan ba'zi bir anjomlar bor. Mana bu chinni idishlar, Xitoy ko'ralari, laganlar shu saqlanib qolgan. Yana bu yerda mana o'zlarini shaxsiy kiyimlari. Bu chopon ham o'zlariniki bo'lgan. Chopon ham o'zlariniki. Mana bu yerdagi shimlar ham, ko'ynaklar ham o'zlarining ko'ynaklari bo'lib. Bu yerni xonani shu bilan qadrliki, o'sha yer davrda hamma ziyolilar mana shu yerda o'tirishgan. Qishda sandalda o'tirishgan, yozda tepada o'tirishgan. Adabiy suhbatlar bo'lgan. Adabiy suhbatlar, ijtimoiy siyosiy suhbatlar mana shu yerda bo'lgan. Cho'lpon, Fitrat, Usmon Nosirlar, Elbek, Hoji Yunus, G'ulom Zafariylar va boshqa. Undan tashqari bu yerda rus yozuvchilari ham kelishgan. O'sha Aleksey Tolstoy, Polivanov, Yudaxillar bu uyni juda ham bu hovlini juda katta mehmonlari bo'lishgan. Bu yer shunisi bilan qadrli. O'sha davrda san'atkorlar ham juda ko'p kelishgan ekan. O'sha otam haqida kitobida yozilishicha juda ko'p san'atkorlar bo'lgan. Chunki bu yer mashhurligi shundan iborat bo'lganki, shu bog'ning o'rtasida mana shu imorat bo'lgan. Bu nari imorat bilan bu imorat, lekin atroflari juda katta bog' bo'lgan. Bog' bo'lganda ham o'sha paytda haligi jannatga o'xshagan bir bog' qilgan ekanlar u kishi. Endi mana bu o'z ayollar kiyimi. Bu kimniki? Bu ayollarni kiyimini endi topdik. Mana paranji. O'sha davrga tegishli. O'sha davrga tegishli. Bular 100 yildan ortiq bo'lgan tikilganiga. Bu yerda paranji ham, ro'mollari ham, ichidagi ko'ynaklari ham bular 100 yildan ortiq ilgari tikilgan bular. O'shani ayollarni libosi sifatida bir namuna qilib olib kelib qo'ydik. Lekin bu kiyimlar o'zlariniki, xususiy. Shaxsiy o'zlarining kiyimlari. Haykal ishlangan 2019-yilda shu buvaga bag'ishlab, u kishiga bag'ishlab bir ajoyib bir haykal yasadik. Bir holatda qo'llarida kitob ushlagan va mana bu yerda o'rindiqda o'tirgan holatlarni juda bir go'zal holda. Ayniqsa ko'pchilik tomoshabinlarni hayratga soladigani buvani o'ziga juda o'xshatib ishlangan bu haykal. Bu yerda hozir shu yozuvchini fikrlaridan kelgan boshqa adabiyotshunos, o'zimiz adabiyotshunoslardan, chet el adabiyotshunoslaridan iqtiboslar keltirib yozganmiz. Yozuv.
Bu darvoza, qanaqa darvoza? Bu darvoza o'zlarining, haqiqiy o'zlarining darvozalari. Mana shu hovlining kirish qismida o'sha yerda turgan bu darvoza. U shu saqlagan shu darvozani. Bu ichkari hovli bo'lgan bu tomonlari. Bu yo tomonlar hammasi ichkari hovli bo'lgan. Mana shu yerda 2 qavatli uy qurganlar. Bu ham 1928-yilda qurilgan. Ikkalasi baravar. Bu yerda oilasi bilan u kishi yashagan. O'sha paytda qandoq bo'lsa shuni saqladik. Mana bu uyga bu yerdan kiradi. Mana bemalol bu yerda u kishi oilasi bilan yashaganlar. Marhamat. Bu xonada u kishi oilasi bilan yashagan. U kishini mana o'sha davrdan qolgan bir foto surat bor. U kishining 5 farzandi bo'lgan, 2 o'g'il, 3 qiz va onalari, ayollari surat tushirgan, bitta foto saqlanib qolgan. Mana shuni shu yerda saqlaymiz biz. Bu uyda mana o'sha 1928-yilda, 29-yilda qanday qurilgan bo'lsa, shunda saqlangan bu uy. Hech narsa o'zgartirilmadi. Bu yerda o'sha buvamizga tegishli asbob-anjomlar, uy-ro'zg'or asboblari saqlanadi bu yerda. Bu yerda mana shkaflar, bu yerda sandiqlar bor, mana bu yerda u kishining shaxsiy arxiv saqlaydigan temir sandiqlari, o'sha mashhur, ko'p gapiriladi bu to'g'risida ham. Mana bu yerda mana o'sha davri yog'och ustalari Sulaymon Xo'jaga degan kishi bo'lgan, o'sha kishining qo'li bilan yasalgan, buvaga sovg'a qilgan mana shu tumba ham. Mana bu yerda yana bir qadrli narsalardan bittasi u kishining kiyimlari. O'zlarining shaxsiy kiyimlari mana bu yerda, ko'ylaklari, palto, mana bu yerda esa kasm shimlari saqlangan. Suratda taxmonda ko'rpalar turibdi. O'sha ko'rpalar mana bu yerda hozir mana saqlangan. Ko'rpalarni ham saqlashgan. Onalarimiz shuni avaylab, asrab, kuya churmasdan, o'rin turmasdan saqlashgan. Mana uni ham muzeyda saqlayapmiz hozir. Bu yerda mana ayollari, rahbar desa buni, suratlari turibdi. U kishini, u kishidan qolgan bir qadrli narsa bor bu yerda. O'sha kelinli davrida kelinli paytlarida bu o'zlari bilan birga olib kelgan seplari bor. Mana shu tosh oyna, mana shu saqlanadi o'sha. Demak, u kishi 16-yilda uylangan bo'lsalar, mana shu 1916-yildan beri saqlanadi shu oyna. Yana o'zlari bilan olib kelgan mana bu yerda sandiqlari. Rahbar bu uni. Sandiqlarni ham saqlaganmiz. Mana u kishidan qolgan bir yodgorliklar qolgan shuni. Shuni avaylab asrab mana shu uyga qo'yganmiz. Ana shu yerda u kishi oilasi bilan yashagan, qishda bu yerda tepada yana uy bor, u yerda yozda o'tirilgan. Endi Xondamir aka, bu aynan mana shu xona eng mudhish hodisaga ham guvoh bo'lgani haqida aytiladi. Ya'ni yozuvchi 1937-yil 31-dekabrda aynan mana shu yerdan olib chiqib ketilgan, shunday emasmi? Ana shu bilan bir mudhish fojiali xotira qolgan bu uyda. Albatta bu uyga hazin bir, mag'zun bir xotiralar ham qolgan bu uyda. Shuning uchun bu yerga o'ylab qadam bosamiz. Bu yerda ham Josiyat onaning maxsus uylari, bu alohida u kishiga uy solib bergan ekan, solingan ekan. U kishi shu yerda yashagan ekanlar. Bu yerdagi asbob-anjomlar ham o'sha davrdan qolgan. Mana bu yerda sandal kursi, mana gardishpatnis, mana bu gilamlar ham, mana bu quroq dasturxonlar ham, quroq gilam. Bu ham o'sha davrdan saqlanib qolgan. Tepalari mana vasa jo'p qilib ishlangan. Mana bular hammasi o'sha davrga xos bo'lgan, Josiyat onaga taalluqli bo'lgan narsalar bular. Qanday bo'lsa shunda saqlaganmiz bu yerni ham. Hatto mana bu tokchalar ham, o'sha davrdan qolgan tokchalar.
شو تاکسلانیم شو بزمستن شو سقلدیم بلانم شکیب سلی من بوینیم اوزی که خواست بر کورنشلار بار بیرده اساسا یازده اوترلگن بو خانده یازده اوترلگن درزلان آچ قویلسی با خواه بر شابدالی جای بود من بیرده که اسباب انجام لیم خود وشه بودن خوریم من بیرده چند اسباب لهم مثل خطای دانب کلینگم اون ارسال هم مثل وشه دورده خنده سقلگم بسه قرگم بسه شونده سقلی بسه بیرده برام بر نسان اوزگرتر مدیک حتی رام لاریم ایش ایلاریم برام بر مخانیم اوزگرتر مدیک بیرده وشه دورگه خواست من بوان اوزلان شخصی شلتکن شکف لاره من بو صندقلیم 150 صندقلی من ایدیش لیم من بیرده من بو زنگر ماشین هست بار من زنگر ماشین هست گم آزر 200 یلگه اقم بود شد اشلنگنی که آزه اوزلارگه تیگش لیم اوزلارگه تیگش لیم من بو قدس بوی بیرده علی ماشین هنه اسباب انجام لار تراده ایپ لار هنه بوی تامان دیم خونه بار بیرده هم شو بوگه تارقلی بوگه نسان سقلی گمزه من بیرده ستول‌ستول‌لاره، بوان شخصی اوزلارن نسل‌لاره، بو ستول‌ستولم خطای دن کلترلیان. من آرکاست یاز بود، خطای مال دی یاز بود لیان. منو بیاره کرواتلاره بار من اوزلارن شخصی، بیاره چین ناسباب‌لاره، اوزلارن منو بیاره یوغاشتن اشلنگیان اسباب‌لار، بله نارن کسله بله، خطای نه چین کسله دا. من بیاید کراوات لاره، من بیاید گلم لاره، باور وز لارن شخصی گلم لاره دیوار گوسل گیا. من حتی بیاید شو آتام اوترگن یاشتی بالا لیپایتی که درس خلب اوترگن ستول لاره. ستولیم باره گه ستول بزرگ پیت کن، لیکن ستول سخلا پاگم زه. اوتر درس تیل گه نکله شونده. من شو وز گه خاص بر خانه بیام. بتمان آش خانه شکل لیه؟ بتمان ل آش خانه، بتمان لاره. خوچالی خانه لر بگم، بیاید تندر خانه لر بگم، من بیاید تندر، من بیاید کوچر دیگه بسه، بیاید حمام، اونا یادا آت خانه، مال خانه لر بگم، بیاید بتوانده دان خانه لر بگم، و شوند شوند ای بارت خانه لر بگم، کرب کورش زمان که حاضر من آت خانه لر سقلنگه، هم از حمام هم سقلنگه حاضر، تصور بارش دور خاکت، تصور بار. گویی بار خانم من بو خوازد تانش بشکتی که خوب لبنا، بچودیم کت خوبه، علاج بارچه، اش قدری یشگان داور دگه، بتوان روح نه، اسباب انجام لاره با ما، کورنش لاره با ما، روحی خالص لاره با ما، منشونه، سخلاش که حرکت کلی آپس، سخلاب کلی آپس منشونه سانه، بو جاینم اثرشتن، موزیکلشتن مسادم از، کلیجی اولاد که قدرش کلیجی اولاد بلسن، بذار آت بابولار بذار قنقیش کن، اوت میشه قنداق کردن، و اش دورده، اوزلار نیاش اوت کن دورده قنداق یاشش کن، و کلیجی چی نمک خالدش کن ولی، آن شونه بذار حاضر که اولادلار میذکی من شونی یه تکش امکان وارچه، البته بو تاریخ، بو درس بو، موزیلر بو درس بو، کلیجی تامل لوچه. جدیم گذار بر ماسکم بو واسطه بو چونی چون تماشا بله کریسن کورسن ورگانسن شویردن بر خلاصه آلب کیتسن نیاتمون زمانش شد.